Mana. Mana mazza qilib, mana cho'milyapmiz, xudo xohlasa bugun. Gulistonda. Mana. Bolalar, привет deylar, привет deylar. Salyut. Akulalar. Tog'a, quvurga kir keting. Tomondan nima bor ekan? Quvurga kiring, laqqa ushlab chiqasiz. Tushib faqat mana. Uyam Kuchicha suzalaman deysizmi? O't bo'lmasa. Xudo xohlasa cho'milishdan chiqqanimizdan keyin yo'limiz choyxonaga. Kayfuyim. Kayfuyim до утра bugun. Erta buyoqlarni tark etamiz xudo xohlasa.